Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Navbatdagi obzorimiz Dongfeng EX1 Pro degan modeli. Bu elektromobil 220 ga ham, 280 ga ham zaryadga oladi. Bir yurishida 300 km yuradi. Ha, aytishlar mumkin, otti kuchi bu 45 ta otti kuchiga ega, razgoni juda chaqqon, tez, epchil, yengil mashina. Atiga 900 kg ekan bu mashina. Maksimal tezligi 105 km soat tezligi chiqa olar ekan. Razgoni shu 8 sekund atrofida. Endini qaranglar, antennacha ham bor ekan. Qizil qora kombinirovani kelgan diskalari, soqa diski. Xo, Renault Zoe'ni kim minayotgan bo'lsa, xuddi shuni varianti. Kopirovka varianti Dongfeng qilingan mana. Renault Zoe bor edi. Fransiya samesni Koreya qilingan. Fransiyaniki, Koreya emas ekan. Xuddi shuni o'zi. Men uni ham boshida olib kelganini ko'rgandim. Ichlari xuddi o'zi. Monitor. Monitorlari RNDsi, ruchnoy tormoz. Ichki salon. Ko'ryapsizlar? Jajjigina mashina. Qoraga qilingan tonirovka ham yo 0 prav 2023 narxi 16000. Mana uni ata yotkizib qo'ydim, yana bir ko'rasizlar deb. Hali orqaga yuk solamiz mana. Yuk solganda holatni ko'ryapsizlar. Bemalol ko'p narsani yuklasa bo'ladi. Hozir uni yana ko'taraman. Orqasini ko'tarib turib pasajirlar bilan bo'lgan holatda qanaqa bo'ladi? Pasajirga mana o'tiradigan joy. Chiqib o'tiramiz. Ko'ramiz. Men bir usaysanman. Yaqin qolar ekan, tegisha, lekin karmashka bor. Holat yaxshi. O'tirgan odam uchun orqaga ham, yani bizni Sparkimizdan. Mana orqalarini. Shunda ham orqasi 200 litr atrofida joy qoladi. Bu zaryadchigi yana tagi ham tagida ham mana buni ko'kaylarda olib turib, zapaska balon qo'yib olsanglar ham bo'ladi, bo'lmasa kile nasos, elektr nasos hozir shu qulay bo'lyapti, shuni qo'yib olsangiz ham bo'ladi. Mashinani bir qator eshiklarini ochib ko'rsataman sizlarga. Eshiklari ochilgan holatida. Balonlari 160 ga 70 14lik ekan. Hozir zaryadga qiladigan joylarini ko'rsatamiz sizlarga. Oldidan zaryadga qiladim. Bu 26 kilovatt zaryadga oladi. U degani uy sharoitida 300 so'mdan bo'lsa 9000 atrofida zaryadga oladi. Mana u 380 da bo'ladi. 380 da zaryadga olganda bu hisobda 40000 yo 50000lik bo'ladi zaryadga. Ko'chada 50 40000 50000 shu bilan 300 yuradi ikkovida ham. Bunda uyda tursa 6 7 soat hozir aniq aytib beraman sizlarga. Bu 26 kilovatt bo'lsa, 3 kilovattdan bersa 9 soat atrofida bo'ladi. Maksimal 9 soatda bo'ladi. Kech payt qo'yib, ertalabgacha. Bunda 160 kilovattga qo'ysangiz, 100 kilovattga 15 minut atrofida, uzoqroq 30. Ko'rib turasizlar, mashinani ko'rinishi. Hozir moyka qilinmagan. Tashqarida turadi mashinalar, shuning uchun obzor sizlarga shoshildik, obzor qilaylik deb. Yana moyka qilganda bir obzor qilib beraman. Moyka qilinganda ko'rinishi juda ham ochadi. Oq qizilga qora juda ham mos tushadigan rang. Sportivniy rang. O'zi mashina ham kichkinagina sportivniycha qilingan. Ish og'ir, ovozi jarangli. Shunga qilasizlar albatta. Haydovchi tomonida o'tirganimizda faralardagi dvornik kilometr
yürüyüşümüz ekan. 72 kilometr qopda adashmasam. Ha bu multimediyası. Kondisioner, klimat. Bu da Renault'un özü. Ha, kondisioner var, peçke var. Ventilatorda pasaytirishi bu iqlimni nazorati. Bu ayağınızı başınızı xullas. Mana salonda bekitish yopish, urch. Rusni va aynasa mana bu oynani ochish yopish mana shundan ekan. Yoni o'tirgan haydovchilik. Hozir yoqamiz, mana uni buraymiz. Mashina yurdi. Xuddi Renault'ni o'zi. Hech qanaqa o'zgarish, faqat orqa. Mana esimga tushib ketdi bir payt meni odam. Obzor qiladi. Hop. Bu mashinalar 1 yil garantiya beriladi hammasiga. 16 ming narxi. Mana buni erinda ekan. Ruchnoy tormozi bor. Tushiramiz. Yurishga tayyor. Dedi. Ovozi. Bu sunniy ovozi uni o'chirsa bo'ladi. Juda chaqqon mashina bu. Darro manevrga shoshilib ketadi, tezlik manevr qilib yuboradi. Yurishi arka salonda o'tirganlar juda yaxshi yurganini tomon chap tomon kuzatishi radiosi bor multimedia faqat angliski ruscha emas bu demak narxlari 16 ming telefon qilasizlar 93 349 52 67 raqamiga telefon qilasizlar assalomu alaykum